So'nggi yillarda Sirdaryo viloyatining ma'muriy markazi Guliston shahrida ham ko'plab istiqbolli loyihalar hayotga tatbiq etib kelinmoqda. Buning natijasida bugun kunga kelib yangi ish o'rinlari yaratilishi bilan birga shaharning iqtisodiy salohiyati yuksalib, eksport hajmi ham yil sayin oshib bormoqda. Xususan, hududiy investitsiya dasturiga asosan Guliston shahrida joriy yil davomida 912.5 milliard so'mlik jami 112 ta loyihalar ishga tushirilishi belgilangan bo'lib, uning natijasida 1775 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Loyihalarning 209.1 milliard so'mlik 16 tasi sanoat sohasiga, 703.1 milliard so'mlik 95 tasi xizmat ko'rsatish sohasiga, 305 million so'mlik bittasi esa qishloq xo'jaligi sohasiga yo'naltirilgan. Guliston shahrining ijtimoiy iqtisodiy hududiy investitsiya dasturiga ko'ra 2022 yilda 912 milliard so'mlik 112 ta loyiha rejalashtirilgan yil boshida. Hozir bugungi kunda mazkur loyihalar to'liq hammasi amalga oshirildi. Ushbu loyihalarning 70% xizmat ko'rsatish sohasiga to'g'ri keladi. Xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi loyihalar ishga tushish natijasida 1200 dan oshiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Guliston shahridagi shu 24 ta mahallalar qariyb hammasida ushbu loyihalar demak amalga oshirilgan. Misol uchun Taraqqiyot mahallasidagi xususiy klinikalar, Namuna mahallasidagi mehmonxonalar, aholiga maishiy xizmat ko'rsatish majmualari shular jumlasidan hisoblanadi. Bundan tashqari biz 2023 yilga ham manzilli dasturda shakllantirilgan umumiy qiymati 1 trillion 200 milliard so'mlik 105 ta loyiha demak manzilli ro'yxat hozirgi kunda tarmoq jadvallari ishlab chiqilib, amalga oshirish ishlari boshlangan. Ushbu loyihalarni ishga tushish natijasida 2100 dan oshiq ish o'rinlari yaratilish rejalashtirilgan. Guliston shahrida 2022 yil uchun 12,5 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya va xorijiy moliya institutlarini o'zlashtirish prognozi rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda yil yakuniga qadar 16 million 500 dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya va xorijiy kredit liniyalarini o'zlashtirish amalga oshirilmoqda. Mahalliy va xorijiy investorlarning hisob-kitoblari asosida monitoring natijasiga ko'ra 20 million dollar 2023 yilga rejalashtirilgan. Amalga oshirilayotgan ishlarni tahlil qilar ekanmiz, mamlakatimizda jamiyatni modernizatsiyalash jarayonlari jadallashganligiga guvoh bo'lamiz. Haqiqatan ham maqsad yuqori iqtisodiy o'sishga to'la sharoit yaratish, iqtisodning raqobatbardoshligini oshirish orqali xalqning farovonligini ta'minlashga qaratilgan. Shaharda investitsion dastur doirasida bir nechta yangi zamonaviy xizmat ko'rsatish loyihalari faoliyati yo'lga qo'yildi. Ushbu zamonaviy tibbiyot klinikasida ham aholiga namunali tibbiy xizmat ko'rsatilmoqda. 2022 yil hududiy investitsiya rejasiga ko'ra davolash klinikasini dastur bo'yicha faoliyatini yurityapmiz. Asosan bu davolash klinikasida 50 nafar ishchi o'z ish faoliyatini yuritmoqda. Davolash klinikasida nevrologiyaga asoslangan holatda buni biz ochdik. Nevrologiyada hozir mana xalqimizni qiynab kelayotgan asosiy mana birinchi o'rinda turadigan kasalliklar bular insultlar, bosh miya o'tkir qon aylanish buzilishi va surunkali qon aylanish buzilishlari, tayanch harakat sistemasi kasalliklari, bu ya'ni umurtqa disk churralari, umurtqa kasalliklari, barcha nevrologiyaga taalluqli bo'lgan kasalliklarni biz shu davolashga yo'lga qo'yganmiz. Uskunalarni Yevropa mamlakatlaridan olib kelingan. Kelajakdagi rejalarimiz birinchi o'rinda korxonamizni yana ham kengaytirish, xirurgiya bo'limini ochish rejalashtiryapmiz. Klinika eng so'nggi rusumdagi tibbiyot va diagnostika uskunalari bilan ta'minlangan. Bu esa aholiga tezkor va aniq tashxis qo'yish hamda sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyatlarini yaratmoqda. Sharoitlar xudoga shukr, issiq suv, sovuq suv, hamma sharoitlar bor. Osh ovqatlari juda ham yaxshi. Mana bu xonalar, doktorlar xizmat ko'rsatishi juda ham yaxshi. Men millatdorman. Guliston shahridagi yana bir xususiy shifoxonada aholiga har tomonlama tibbiy xizmat ko'rsatish imkoniyatlari yaratildi. Albatta, bu aholi salomatligini muhofazalashda muhim ahamiyatga egadir. Investitsiya doirasida mana shu klinikamizda joriy yilning noyabr oyida o'z faoliyatini boshladi. Klinikamiz asosan hozirgi kunda terapevtik kasallarni davolashga, ambulator ko'rish kasallarini davolashga ixtisoslashgan klinika bo'lib, o'sha tibbiyotning eng oxirgi yutuqlaridan foydalangan holatda o'z faoliyatini amalga oshirmoqda. Klinikamizda hozirgi kunda 40 ga yaqin ish o'rni yaratilgan bo'lib, bu yerda o'sha viloyatning yetakchi shifokorlari, oliy toifali shifokorlar, yetakchi hamshiralar va tibbiy xizmatchilar o'z faoliyatini amalga oshirmoqda. Klinikamizda tibbiy xodimlarga va bemorlarga
alohida yondashuv mavjud. Ya'ni o'sha bemorlarimiz ham hozirgi kunda 50 ga yaqin statsionar o'rin mavjud bo'lib, bu o'rinlar o'sha zamonaviy qulay shart-sharoitlarga ega hisoblanadi. Bundan keyingi rejalarga keladigan bo'lsak, keyingi yillarga Xudo xohlasa xirurgiya korpusida tashkil qilmoqchimiz. Bunda o'sha poytaxtda qilinayotgan amaliyotlar o'sha viloyatimiz aholisi uchun poytaxtga bormasdan shu yerda qilish imkoniyati mavjud bo'ladi. Xizmat ko'rsatish sohasida xususiy sektorning ulushi ortib bormoqda. Ushbu umumiy ovqatlanish shoxobchasi bugun aholiga tezkor xizmat ko'rsatyapti. Shuningdek, ushbu binoda o'quv markazi ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Qisqa kurslarda yoshlar chet tillarini mukammal egallashyapti. Biz hozirgi kunda 600 ga yaqin o'quvchilarni o'qitib kelmoqdamiz. Bizning o'quv markazida 13 ga yaqin o'qituvchi ishlab kelmoqda. Ularning darajalari keladigan bo'lsa, barchalarida xalqaro va milliy sertifikatlari mavjud. Hozirgi kunda 600 ga yaqin o'quvchi o'qib kelayotgan bo'lsa, o'quvchilar sonini ko'paytirib 1000 ga yaqinga chiqarmoqchimiz. Demak, loyihamiz agar amalga oshadigan bo'lsa, yana 5 dan oshiq ish o'rinlarini yaratish niyatidamiz. Sirdaryo viloyatining geografik o'rni, ayniqsa viloyatning qo'shni davlatlar bilan chegaradosh ekanligi, hududdan temir yo'l va asosiy magistral yo'llari o'tganligi albatta uning eksport imkoniyatlarini kengaytiradi. Endigi vazifa esa ichki va tashqi bozorda xaridorgir mahsulotlar ishlab chiqarishdan iborat. Bugungi sa'y-harakatlar ham ana shu ezgu maqsadlarga qaratilgan.